Bu pechenyelar tishlamasingizdan qo'lingizda o'zida uvidalanib ketadi. Olchani nordon va shirin ta'mlarini uyg'unligi esa hammaga birdek yoqishi aniq. Demak, birinchi bo'lib ishni olchali konfet tayyorlashdan boshlaymiz. Idishga 350 g danagidan tozalangan olcha, 6-7 osh qoshiq shakar hamda 1 osh qoshiq jo'xori kraxmalini solib, hammasini aralashtiramiz. Olchani gazni past olovda quyi massasi bo'lguncha aralashtirib turgan holda pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Nachinkamiz tayyor, u sovigunga qadar xamir tayyorlab turamiz. Buning uchun oliy navli, sifatli turon unidan 450 g, 1 choy qoshiqdan vanilin shakari va razrixli seleniyadan o'tkazib olamiz. Endi muzxonada turgan 200 g sariyog' qirishdan o'tkazib, un bilan nomiga birlashtiramiz. Bunga 3 dona tuxum sarig'i, 200 g muzdek qaymoq yoki yog'li smetana qo'shamiz. Men Latiko brendining sifatli, shuningdek juda ham mazali bo'lgan smetanasidan foydalanaman. Xamirni ko'p qormaymiz, bir joyga to'plab olishimiz o'zi yetarli. Xamirni unlab kattaroq ochib olamiz. Buni ko'rsatganimdek taxlab, yana yoyib taxlaymiz. Shunda 2 marotaba yoyib taxlangan bo'ladi. Buni salofan paketga o'rab, muzxonaga 20-30 daqiqaga jo'natamiz. Xamir muzdekkina bo'lsa, u bilan ishlash oson, pishirig'imiz esa kutganimizdek o'xshab chiqadi. Sovib, ozgina qotib xamirni o'rtadan bo'lib, bittadan katta dumaloq ko'rinishda ochamiz. Yoyilgan dumaloq xamirni 8 ta teng uchburchakka kesib, har bir bo'lagiga mana shunaqa kesmachalar tushirishimiz kerak. Endi xamirga 1 osh qoshiq nachinka solib, xuddi ko'rsatganimdek rogaliklarni yopishtirib tugib olamiz. Yaxshilab yopishtirsanglar, pishayotganida nachinkasi oqib chiqib ketmaydi. Rogaliklarimizni pishiriq qog'ozga terib, oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkaga yaxshilab qizarib pishgunicha taxminan 30 daqiqaga jo'natamiz. Pishib chiqqan pechenyelar ustiga shakar upasidan sepib, issiqqina choy yoki kofelar bilan dasturxonga tortishimiz mumkin. Og'izda eriydigan pisochniy, juda ham mazali nachinkali pechenye bo'lib chiqadi. Albatta, ushbu retsept bo'yicha yaqinlaringiz uchun tayyorlab bering.